Assalomu alaykum do'stlar. Everest o'quv markazining YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlarga ajoyib yangiligimiz bor. Everestning 10 yilligi munosabati bilan sizlarga IELTS'dan 4 ta subtest bo'yicha 5 tadan videolar tashkillashtirmoqdamiz va ushbu videolarda tajribali ustozlarimiz sizlar bilan o'z tajribalarini ulashgan holda listening, reading, writing va albatta speakingdan 5 tadan video darslar o'tib berishadi. Bizni kuzatishda davom eting va do'stlaringizni kanalga taklif qiling. Ko'rishguncha.